fanlarning ichida o'zi eng hayotga va odamning miyasiga foydasi bo'ladigan fan matematika deb hisoblayman. Umuman boshqa muammolarga ham, masalan, boshqacha qarash boshlaydi-da odam. Bu olimpiada eng nufuzli olimpiada bo'lgani uchun hayajon bor va katta mas'uliyat bor. Qatnashish maqsad emas, yo'q. Yaxshiroq natija ko'rsatish kerak-da qo'ldan kelganda. Bu olimpiadani ichkarisida faqat savol yetishmas, 4,5 soat bitta narsaga fokus qila olish qobiliyati ham bo'lishi kerak. Qanchalik yaxshi masalan darajadagi odam bo'lsangiz, masalan, shunchalik ko'p yaxshilik qilish imkoniyati bo'ladi. O'qimagan odamlar jamiyatda faqat jamiyatning kayfiyatini ko'tarish bilan shug'ullanadi-da, lekin ilm bilan jamiyat rivojlanadi. Masalan, odam yashayapti, nimadir hayotida ma'no bo'lishi kerak-da. Shu yilning 2-13-iyul kunlari Yaponiyaning Chibo shahrida maktab o'quvchilarining hayotini butkul o'zgartirib yuborishi mumkin bo'lgan musobaqa Xalqaro matematika olimpiadasi bo'lib o'tadi. Unda O'zbekiston terma jamoasi ham ishtirok etadi. Olimpiadaga boradigan yosh matematiklarimizning tayyorgarlik jarayonlari bilan tanishish maqsadida ular bilan suhbatlashdik. Onam o'qituvchi bo'lganlar. Maktabda o'sha endi eng qiziq fan matematika bo'lgan yoshligimizdan 3-4 sinfgacha kitoblarni qayta-qayta ishlaganmiz. Masalan, juda qiziq bo'lganda matematika. Va qolgan fanlar orasida qiyinroq bo'lgan. Masalan, balkim shu uchun qiziqroq bo'lgan. Keyin Qorako'lga o'qishga kelganman. O'sha Qorako'ldagi maktabga o'sha paytlar ancha tanilgan bo'lgan. O'sha hozir ham. Mana shu 7 sinfda 2009-yil xalqaro olimpiadaga o'sha tayyorlanib, xalqaro olimpiadaga birinchi marta qatnashib boshlaganman. 2009-yil o'sha Janubiy Afrikada hozir aytgan o'sha IMC'da International Math Competition'da 6 medal olib kelganmiz. Shundan boshlangan. Va shu masalan turtgan bo'lgan, men qila olaman, olimpiadada qatnashib medal ola olaman degan narsaga. To'g'risini aytsam, mana bobom sababchi bo'lgan yaxshiligimdan o'qishga yozishni bilmasdim. Shu bog'cha paytida jadvalni o'rgatib, hisoblashni, matematikani o'rgatgan menga. Shuning hisobiga boshlang'ichda ham umuman matematika bilan problemam bo'lmagan. Eng zo'r bo'ladigan fan matematika bo'lgani uchun 5 sinfda shu fanda olimpiadaga borishga qaror qilganman. Keyin shu olimpiadaga borgandan keyin u yerdagi mendan yaxshiroq biladigan bolalarni ko'rib, ular bilan bahslashishga, ulardan yaxshiroq bo'lishga harakat qilganman. Shuning hisobiga olimpiadaga kirib qo'yganman. Shahar olimpiadasi va viloyat olimpiadasidan u yog'ini o'ylab ko'rmaganman 5-6 sinflarimda. 7 sinfda bir xalqaro musobaqaga saralash bo'lib o'tdi. Undan o'tib 7 sinfda hozirgi jamoamizdagi bolalar bilan bittasi bilan Afrikaga borib keldik xalqaro musobaqaga. Shundan keyin o'zim xalqaro olimpiadalarga qiziqishim juda katta ortdi. U yerdagi atmosferani, u yerdagi savollar qiyinligini va olayotgan medalizga yoki olayotgan bir ko'rsatgan natijangizga bo'lgan e'tiborni ko'rib, mana xalqaro olimpiadalarga aynan qiziqishim juda ortdi. Va shu 7 sinfdan beri shu eng nufuzli xalqaro olimpiada IMO hozirgi tayyorlanayotgan olimpiadamizga tayyorlanib kelganman. IMO'ni o'zini olib qaraydigan bo'lsak, IMO'ga har yili saralash bo'ladi. Men 9 sinfligimdan qatnashib boshlaganman. 9 sinfligimda o'tolmaganman saralashdan, asl respublika bosqichida. Keyin 10 sinfda o'tgan yili saralashdan o'tganman. 10 sinf paytida o'tganim ham menga ancha yaxshi imkoniyat bo'lgan. Va o'tgan yil qatnashib keldik mana shu Norvegiyadagi IMO'ga. Hop, keyin masalan tayyorlanishga keladigan bo'lsak, o'sha masalan o'sha davrdan beri men o'sha IMO'da olmaganimdan keyin hozirgacha ham o'sha tayyorlanamiz shu IMO'ga, masalan keyingi yilda yaxshiroq natija ko'rsatish uchun, ya'ni shu yil tayyorgarlik jarayoni zo'r. Boshqa yillarda hamcha bunaqa sharoit bo'lmagan bo'lsa kerak, chunki bizga Rossiyadan trener olib kelingan va trener bilan juda ko'p yaxshi narsalarni o'rganyapmiz. Mandilnagan savollar va men uchun qiyinchilik tug'dirgan bo'lanlarni o'rgatyapti bizga. Katta olimpiada yaxshiroq natija ko'rsatish uchun ko'proq masala yechish kerak-da. Shu uchun asosiy ishimiz masala yechish bo'ladi. Bizaga o'qituvchilar o'sha o'zlari yaxshi deb bilgan, foydali deb bilgan masalalarni yig'ib berishadi. Masalan, yechish kerak deb. Biz o'tirib shularni yechamiz-da. Menimcha, fanlarning ichida o'zi eng hayotga va odamning miyasiga foydasi bo'ladigan fan matematika deb hisoblayman, chunki umuman o'ylash va muammoga yechim topish uchun yosh bolaga matematikadan yaxshiroq qurol bo'lmasa kerak.
Çünkü matematikada fakat cevap topuş kalmazsa matematikada. Matematikada cevapka en kam, en asan üslubuna yetip barış kalmadı. Bu narsa benimce hayatta juda ko'p joyda kerak bo'lsa kerak. Umuman boshqa muammolarga ham masalan boshqacha qarash boshlaydi-da odam. Nimadir ishni qilishdan oldin ham masalan ongli ravishda qiladi-da. Misol uchun olimpiadani olib qarasak, masalan o'zini qo'ldan nima kelishini masalan o'zi uchun ham qanaqadir his qiladi-da masalan. Misol uchun O'zbekistondagi yoki dunyodagi nechtadir odam qilgan ishni masalan qila olaman yoki ya'ni o'ziga bo'lgan ishonch ortadi-da demoqchiman. Masalan, kelajakda boshqa qanaqadir ish bilan shug'ullanganda ham, misol uchun, nima uchun men eng zo'r qilmasligim kerak shu ishni, masalan, nima uchun o'sha bundan yaxshiroq qila olmayman degan g'oyalar bo'ladi-da. Matematikada 4 ta bo'lim bor. Geometriya, algebra, sonlar nazariya va kombinatorika. Hozir o'sha eng urfga kirayotgani kombinatorika. Asosiy qismi logical thinking desa ham bo'ladi. Ya'ni mantiqiy fikrlashni o'zi. Kombinatorika sohasi yaxshi bo'lgan odam matematikada ham, informatikada ham ancha yaxshi natija ko'rsata oladi-da. Ya'ni fikrlashi informatikani ham o'rganishga, ya'ni yoki informatikadagi masalalarni yechishga ham masalan qobiliyati bo'ladi-da. Endi shu hozirgi xalqaro olimpiada birinchi marta qatnashishim. Lekin undan oldin musobaqalarga qatnashib ko'rganman. Endi bu olimpiada eng nufuzli olimpiada bo'lgani uchun ha, hayajon bor va katta mas'uliyat bor. To'g'risi, nima qilayotgan payti, dars tayyorlayotgan payti hayajon yoki bosim unchalik sezilmaydi. Lekin darsdan chiqib, uyga borib, o'zingiz bilan o'zingiz qolgan paytingiz qandaydir ma'noda hayajon, qandaydir ma'noda mas'uliyat, bosim his qilasiz. Buni endi menimcha yo'qotib bo'lmasa kerak olimpiadagacha. Olimpiadaga qatnashishdan unchalik hayajonlanmayman, to'g'risi hozirlar. O'zim umuman oldimda yana masalan unchalik ko'p olimpiada qolmadi. O'zi masalan eng asosiy mana shu IMO oldindagi. Yo, olimpiadadan o'zi nimadir kutib bo'lmaydi. Chunki olimpiada nima bo'lishini hech kim bilmaydi, baribir. Harakat qilish kerak, qo'limdan kelgancha harakat qilamiz, albatta. Endi yaxshiroq medal ko'rsatishga masalan kuchimiz yetmaydi emas. Masalan, hozir shuncha tayyorgarlik bo'layapti, masalan, deyarli 1 yildan beri masalan, faqat IMO'ga tayyorlanyapmiz-da. Iyunda Xitoyda yana tayyorgarlik bo'ladi. O'sha komandani Xitoyda o'sha yerdagilar tayyorlashadi, ya'ni ketasiz. Xitoyga ketamiz. O'sha IMO'ga borishdan oldin 20 kuncha adashmasam Xitoyda tayyorgarlik bo'ladi. Oldimizda masalan shu olimpiadada hech bo'lmasa medal olish degan maqsadni qo'ydik. O'tgan yil eplolmadik. Endi shu yil masalan yana ham qattiqroq kurashga kirishdik-da endi. Masalan, ya'ni maqsadimga hali yeta olmadim-da men. Masalan, o'tgan yil yeta olmadim. Qatnashish maqsad emas, yo'q. Yaxshiroq natija ko'rsatish kerak-da qo'ldan kelgancha. IMO'da medal olib kelgan odamga masalan ancha foydasi bor-da u medalni. Misol uchun masalan O'zbekistonning o'zida ham masalan hamma universitetlarga masalan grant bo'ladi. Hamma universitetlarga grant bo'ladi va o'sha o'zining pul mukofotlari bor. Keyin o'sha oldinroq aytganimdek mana masalan maqsadim o'sha top universitetlarda o'qish bo'lsa, shunga juda katta hissasini qo'shadi. Bu yil Yaponiyaning Chiba shahrida bo'ladi. 2 kun bo'ladi, 4.5 soatdan har kuni 3 savol beriladi. Birinchi savol nisbatan osonroq, ikkinchi savol o'rtacha qiyinlikda va uchinchi savol qiyin bo'ladi. Bu olimpiadani ichkarisida faqat savol yetishmas, 4.5 soat bitta narsaga fokus qila olish qobiliyati ham bo'lishi kerak. Va ko'pchilik ham 4.5 soat faqat savol yechib bitta xonada o'tira olmaydi. Va bu olimpiadada yaxshi natija ko'rsata oladigan odamlar muhimman boshqalarga qaraganda yaxshiroq natijalar ko'rsata oladi hayotda. Olimpiadadan keyin endi agar olimpiadada medal ololsam, inshaalloh ololsam olimpiadada medal, men rejalarimiz yaradi, chunki olimpiada medali faqatgina temir yoki davlat tarafidan beriladigan pul mukofoti emas. Olimpiada medali
dünyanın en nüfuzlu üniversitelerine işlerini açabiliyen derecede katlanırsa, eğer ben medal alış nasip kılsam, şu dünyanın en yakışı üniversitelerinde bakalavriyatını okuşuniyatım var ve ağam bilimlerim bilen Özbekistan'ın matematikasıya ve umuman dünyanın matematikasıya hissa koşuniyatım var. Yo, umuman o günde matematik yani organizasyon boşta geldi, mesela dasturçu bölüsüm mü yani, ki çetde okusum yani bilmeyem ben. Bu hazır mesela en rojan ötken kestilerden biri dasturçilik. Şu üçün ama sen dasturçu okusum. İyi kızık hemen. İşte özü öyle bir koyam ben. Mesela informatik eden alıp açıp olsam bu masmı kendi. Oldun hem. Bu matematik kızık rok koyan. Lekin kasbimni shu dasturchi bo'lsam kerak. Ya'ni matematikani o'rganayotganim hech qanaqa xalaqit bermagan, naborot menga masalan hozir masalan kelajakdagi kasbim uchun ham yoki boshqa maqsadlarim uchun ham foyda beradi-da ancha. Ilmdan boshqa juda ham katta yaxshilik qila oladigan soha yo'q. Masalan, elektr tokini yaratgan odamni bizga qilayotgan yaxshiligini hozir ham qilyapti-ku bizga yaxshilik. O'zi o'tib ketgan bo'lsa. Tasavvur qila olmaymiz-da. Shuni hisobiga aynan ilmdan keladigan yaxshilikni boshqa yaxshiliklarga qaraganda, pul berishga yoki ovqatlantirishga qaraganda kattaroq bo'ladi menimcha. Shuni hisobiga menimcha ilm o'rganish yaxshilik qilishga eng yaxshi yo'llardan biri deb o'ylayman. Mana do'stlarim ko'pchiligi o'xshadi-ku, lekin tengdoshlarim o'qimayotganini ko'rib, har kimning o'zini bitta hikoyasi bor-da. Kimdir oilasidagi sharoiti yaxshi emas, kimdir ishlashi kerak, kimdir prosta qiziqmaydi, kimdir o'zini talanti yo'q deb o'ylaydi. Shunday har kimning o'zini bitta hikoyasi bor va shuning uchun ham ko'pchilik yoshlar aynan professional tarzda qandaydir fan bilan shug'ullanishni tanlamaydi. Menimcha bu juda katta yo'qotish, chunki men o'zim shunchalik ko'p iqtidorli bolalarni o'qishni tashlaganini ko'rganman. Bu qandaydir bir uydagi sharoit uchun yoki qandaydir bir hayotda bo'ladigan vaziyat uchun shunchalik talantni yo'qotish o'zi uchun ham davlat uchun ham menimcha juda katta yo'qotish bo'lsa kerak. Umuman nimaga o'qish kerak? Ba'zi ota-onamiz katta qiladi yoki ya'ni ota-onamizni ancha mehnat singadi-da bizga va o'qituvchilarimizni masalan ancha mehnat singadi. Men o'ylaymanki, shu hayotda yashayapmanmi? Ota-onamiz yoki katta bo'lishimizgacha masalan mehnat singan odamlarni o'zlari xohlaganday yashashlariga sharoit yaratib bera olishimiz kerak. Ya'ni hech narsadan kam qilmasdan katta qilyaptimi? Qo'limizdan keladi-ku. Dunyoda masalan millionerlar bor. Shular ham qanaqadir millioner bo'lgan. Biz nimaga bo'la olamiz? Biz ham bo'lishimiz mumkin. Ya'ni qanchalik yaxshi darajadagi odam bo'lsangiz, shunchalik ko'p yaxshilik qilish imkoniyati bo'ladi. O'qimagan odamlar jamiyatda faqat jamiyatning kayfiyatini ko'tarish bilan shug'ullanadi-da. Hozir TikToker dedingiz, kibersportsmen dedingiz, bu bunaqa kasblar jamiyatni kayfiyatini ko'tarish yoki jamiyatni hozirgi palajenada ushlab turish bilan shug'ullanishadi-da. Lekin ilm bilan jamiyat rivojlanadi. Biz bir joyda turib qolish xohlamaymiz. Agar biz yangi kashfiyot qilmasak, yangi bir yangi insoniyatning qarorlarini ochmasak, o'zi umuman faqat kulib yurishdan nima foydasi bor? Faqat konsertlarga kirib, faqat TikTokerlarni ko'rib, faqat kayfiyat yaxshi bo'lib yurishdan qanday ma'no bor? Agar biz rivojlanmasak, agar biz qandaydir bir yangi qirralarni kashf etmasak. Masalan, odam yashayaptiki, nimadir hayotida ma'no bo'lishi kerak-da. Masalan, endi telefonda o'tirish endi u hayot ma'nosi emas-da baribir. Yoki masalan, ota-ona bor, boshqa bor. Sizdan nimadir kutadi-da. Masalan, qanchadir baribir faxrlangiz keladi-da. Masalan, meni ham o'g'lim shunday qilgan yoki meni o'g'lim shunaqa deb faxrlangiz keladi. O'qimasdan ham ishlasa bo'ladi, o'qimasdan ham pul topsa bo'ladi. Baribir o'qimasdan yaxshi ishda ishlay bo'lmaydi, menimcha. Masalan, yaxshiroq karyera qilish uchun baribir yaxshiroq o'qish kerak. Misol uchun men o'ylaymanki, masalan, yaxshiroq karyera qilishim uchun, ya'ni o'zim xohlagandek karyera qilishim uchun masalan, top universitetni o'qib,
va masalan shunga mos Google yoki dunyoning qanaqadir nufuzli kompaniyasida ishlashni masalan yaxshi karyera deb bilaman.